Yakshanba kuni navbatdagi mashinamiz Malibu 2 2019-yil mashinamiz egadan kelib turibdi. To'liq informatsiyasini so'raymiz hozir. Qani usta, informatsiyasini bering buni. Mashina 2019, qancha yurgan? 83 ming. 83 ming halol yurgani. Краска si nenda bor? Багажник qo'shimda bor. Orqa bagajda пятно bang. Qancha абсолют родной. Ko'rsat qora. Metan, propan nova. Benzinda. Benzinda turibdi. Шумка, Yo'q. Tuninglari yo'q. Стоп holatda. Faqat пятно bagajda bor. 83 ming halol yurgan. Telefon nomeri ayting. 50 929 99. 50 900 29 99. 29 99. Buni puli necha so'm? 207 kelishib beramiz. 207 milliondan savdolashamiz. 190 ga berasizmi? Yo'q. 195 nang. Kelaversizlar, kelishib. Naqd pul bo'lsa kelsa savdolashasiz. Xudo xohlasa. Obunachilarni egani o'zi telefon etib kelaverasizlar. Buni shu 200 millionlar deydi bo'lsa, shu 200 dan olsangizlar beradi 207 degan bilan kelishib beradi. Tonyibga ruxsat necha yil vaqt bor? Bor bir 2-3 oy bor. 200 oy qolding. Mana shu zo'r holatda ekan. Shuni bir netib bersak bo'ladimi? 83 ming tabloda ko'rsatib turibdi mashin. Bu 1,5likmi, 2likmi? 1,5lik bank. Motor 1,5lik bo'ladi bunda. Shug'ullanamiz, zo'rlarda qilgan ekan mashinamizda. Balon holati ko'ra emas, toza emas, o'rta holatdagi balon. İşte şu qaramaǵan. Zo'r holatda. Egani o'zini telefon etib savdolashaverasizlar. Malibu 2 ni 83 ming yurgan, 1.5lik. Kapotda пятно bor dedi. Kayra абсолют родной. Libu ustasini aytib ko'rib tekshirib olaversin dedi. To'g'rimi usta? Ustasini ringing, kuzov ring hammani ответ. Hammani ответ dedi. Aytarga yerida bor пятно faqat dedi. Like bosib, подписка bosishni ayamanglar bu narsalar. Yana zo'rdan zo'rlar.